Merhaba salam. Sizler bilen ben Oybek Aşurov. Sizler Mingbuloq TV kanalını tam aşağı kılmaqtasınız. Bugün azizler sizler bilen Namangan Maşina Bozoriga geldik. Hazır sizlerge Maşina Bozoridagi narxlarını sizlerge kursatib o'tishga harakat qilamiz. Videolarımızı ko'ringlar ve baho beringlar. Elbette videolarımız yoqqan bo'lsa like bosinglar ve kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz şu pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib hamda yonida qo'ng'iroqcha tugmani ham bosib qo'yishni unutmanglar. Bizdan hech ham yiroqlashmang va bizni kuzatishda davom eting. So'raganlar uchun mana bu Kia mashinamizni ham hozir ko'ramiz. Hop. Mana salon holatlarini ham ko'ramiz. Hamma yog'i putli. Rullar Patologlar ham yaxshi, konditsionerlar ham bor shular. Konditsioner hamma yog'i bor. Salonlar ham cho'tki. Yili 2013. Yili 2013 ekan-a? Hamma yog'i ratno, zavodchi ko'p ishlaydi. Kitobida 1 tonna deyilgan, lekin bizi o'zbek alliginaqada 3 tonnagacha olaveradi. Aha. 3 tonnagacha olaverar ekan. Xo'p, baloqlari ham yangi. Salarkaga yuradi. Mana tepasi ham mana bunda bemalol bozor-mozor joylarda tepasini ochib kuchli tushirishga ham qulay, ham salqin ham qilib turar ekan bu. Kam bor, ha? 13 ming kam bor. 13 ming kam bor. Buni nomerlari 906 85 73 90lik. Bunday yuk tashish mashinalarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Aka, buni yil nechida? 2011. 2011, ha? Holati mana knopka, oynaklari. Buni tonirovka bo'lgan. Konditsioneri bor-a bulardami? Konditsioner. Konditsioneri bor-a bulardami? Konditsioner bor, ishlaydi. Konditsioner hamma yog'i bor. Chexollar ham mana zo'r. Sidinalar ham 3 kishilik ekan-a. Spalnik. Spalnik ham bor. Spalnik ham bor ekan. Mana salon holati ham yaxshi. Balonları. Balonları yaxshi ekan. 1 tonnalik. 1 tonnagacha yuk olaverar ekan. Bunda u kitobida 1 tonna, 3 tonnagacha olaveradi. Kitobida 3 tonnagacha olaveradi. Vo, bilmadim. Xo'p, pulni necha pul dedingiz aka buni? 9000 kelishtirib beramiz. 9000 kelishtirib berasiz-a? Aya, telefon nomeri necha ekan? 93 lik. 941. 941. 88. 88. 82. 82. İsminiz? Sirojiddin. Sirojiddin aka. Sirojiddin aka ekan. Bemalol qo'ng'iroq qilib mana gaplashishlaring mumkin. Hyundai rusumli o'sha yuk mashinamizni ko'ramiz. Xo'sh, suyagi butun. Краска родной, хамы родной, баллон яңгы халатта, мотор без расход, хамасы яхшы, салонды көрінеші, мәне чехолды көрамыз, үзін родной, заводской халатта, потолок, яхшы халатта, умума идеальный халат, салонды ичі да, пробега 600 мін юрген екен, 600 мін юрген мәне пробега. Полик. Чехол полик заводской, мана көрініші. Кондиционер, хамы ұсылайды, да? Нарқы неше пұл депсіз бұны? 9000 кәмі. 9000 кәмі бар. Келіштіріп берасыз. Телефон номер дайты бар. 93 лік. 941. 88. 82-80. Балон яқшы қалатты. Бұям кітабында 1 тонна, лекін біз 3 тоннаға жалдыр орамыз. Документ 1 тонна.
Ha, da kitobda 1 tonna deb qo'ygan, xolos, bo'ldi, rahmat. Bozoringizni bersin. Bo'lmunchi mana qanday bo'ldi, mashina bitta ochib ko'rsatib qo'yaylik. Mana yana o'sha har xil instrumentlar solish uchun mo'ljallangan nimas? Qutichasi. O, mana biz hozir yana olyapmiz, lekin tasodifiy uchrashuv Vodiy Media mana kanalini. O'sha boshlovchisi bilan uchrashib qoldik, tasodifiy uchrashuv bu albatta, mana yuribdilar pesh. Aka, mashina yili nechchi edi? 2010. Kraska. Kraska bor, aytib aytdi, bor kraska. Variantga bo'laradi dedingiz-a buni? Yinishlaydi. Ha, narxi? Narx 850 ekan bu. Ha, balon yangi holatda. Xo'p. Hamma yo'q radnoya, motorda rasxoti yo'qmi? Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Variantga qanday kelishiladi? O'sha baqa aytganda 4000 ga, 6 oyga. Ha? 4000 puli borga 6 oyga nima kelishiladi? Xo'p, mana salonning ichini ko'rib qo'yaylik oldin. Chexollar mana yaxshi. Polik. Yaxshi, 290. Bo'ldim aka. 290 qancha dedingiz buni yurganini? Qana polik. Yaxshi. 298 ming yurgan. Ana biz ko'tarib tushiraylik. Endi bu ham kitobida nechta tonna yozilgan? 1 tonna yozilgan. Lekin bizda 3 tonna olaveradi. 3 tonna olaveradi. 3 tonna. Xo'p. Endi bu o'sha yuk ko'tarib nimanga bu? 500 kilogacha ko'taraveradi. 500 kilo. Kitobida 500 kilo, lekin qancha ko'taramiz? 500 kilo. Yo'q, kitobida 500 kilo yozgan, biz qancha ko'taramiz? 500 kilo. Ha, undan oshib ko'tarmaymiz. Ha, undan oshib ko'tarilmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 363 99 99 363 0015. Ha, bo'ldi. Bozoringiz bo'lsin. Bu nimaligini olmadimmi men? Hyundai'mi, nima endi bu? Hyundai. Okay. Partner 2. Mana Hyundai. Mana azizlar, yana pul toparlardi bitta o'sha kabinasi bori bilan ko'rsatamiz, o'sha yukxonasi o'ralganini. E, opa, ana tasodifiy uchrashuv, yana bitta blogger Bayda Davron TV turibdi. O, ana uning yonida bitta bloggerimiz, tanishamiz va Mingbuloq TV'dan Oybekjon turibdilar. Mingbuloq. E, xormang, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz ham blogger, qaysi kanaldansiz? Zikakel Rustamjon. Rustamjon, bizik SKMUS kanalda. SKMUS kanalda. Tanishganimdan xursandman. Mayli. Ha, ko'rsatib yotibdi, mana shu. SKMUS kanaliga o'tinglar, bularda ham. Mana o'sha bozorlardan bemalol ko'rishinglar. Bizning kanalimizni obunachilariga ham aytamiz, mana Rustamjon kanalidan bu kishiga mana obuna bo'lib, bu kishini ham kanalni kuzatib borishlaring mumkin. Tanishganimdan xursandman, mayli. Sog' bo'ling. Sizlarga omad. Bo'ldi. O, bu Hyundai. O'sha xolodilnik ekan bu. Uzr, azizlar, men adashibman. Xolodilnik ekan, hozir mana shuni ko'rsatib olasizmi, birga ko'ramiz keyin. Mana ko'rsatyaptilar Rustamjon. Bayda o'sha tasodifiy uchrashuv bo'ldi. Yana aytaman, Vodiy Media bilan ko'rishib oldik. Mana Rustamjon, Mingbuloq TV, xo'p, yana Davron TV'lar bilan ko'rishib oldik. Ularni ham kanallariga o'tib ko'rishlaring mumkin. Xo'sh, mana salon ichini ko'ramiz, chexollar. Yaxshi. O'zining zavodskoy holati idealli, bayda mana o'sha qulayliklari bor. Va bari va mana yerda stakanchiklar qo'yish uchun mo'ljallangan moslamalar bor. Mana yerda yana stakanchik qo'yamiz. I mana ichkarisi. Bu yurgan ekan 534710 km yurgan ekan. Voy voy. Baqa. Xo'sh, endi buni yilini hozir bilamiz. Mana endi yana eshigi bor, mana alohida o'sha 2010. Ha, 2010. Xala deylik, deb aytmayman, shuni ko'rib qo'yaylik bizam.
2010. Ama yok işleydi ki bunu. Ah motorda расходы? Yo, расходы yo. Hammasi joyida. Dokument nomlaringda. Yani olsa agarda ajdanaga nima bo'laveradi? Telefon nomerini ayting. 90 lik. 260. 50.03. Mana balon yangi. Balonni ko'rsatamiz. Nech pullardan narxi buni? 7.5 ming kami bor. Nech pul qilishdi buni? O'kayinda. Qilishdi. Ha, bo'ldi. Bozoringizni bersin.